Assalomu alaykum, men ismim Rahmon Tohirbek. Bugun sizlar bilan Infactor YouTube orqali sizlar bilan jonli ko'rishtirganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bugun xudo xolisi 14-iyul juma kuni Zafar Hashimovning samarali menejment mavzusida tadbirlari bo'lib o'tmoqda va bugungi tadbirimiz boshlanish oldi. Mehmonlar fikrini o'rganish va ularni maslahatlarini olish qanday kutilyapti va tadbirdan nima uchun tashrif buyurdi degan savollarga javob topish uchun mehmonlar bilan ko'rishib turamiz. Mana hozir bu yerda ko'rishingiz mumkin, bizda tashkiliy jamoalar ketmoqda va bizda hozir ko'rishingiz mumkin coffee break time va networking time'lari aynan avj olmoqda. Bizga qiziq bo'ladi, siz qayerda kuzatib turibsiz va bizni nima uchun kuzatib turibsiz? Albatta izohlarda yozib qoldiring. Hozirda bizda ishtirokchilarimiz bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling akajon. Juda ham yaxshi. Bu hozir bizda o'zlarini tortinish, xijolatchilik faydalari ham bo'lyapti. Bundan tashqari hozir operatorlarimizdan iltimos qilib qolgan bo'lar edik. Hozir bu yerda bizning hamkorlarimiz La Esmeralda brendlardan aynan coffee breaklar bo'lib o'tmoqda. Shularni ham ko'rishingiz mumkin. Ishtirokchilarimiz albatta kelib coffee tanovul qilishlarini ham mumkin. Juda ham yaxshi. Bundan keyingi tadbirlarni ham eslatib o'tadigan bo'lsak, mebelchilar sohasida marketing mavzusi bo'lib o'tadi. Aynan mebelchilar sohasiga bu 11 avgust kuni bo'lib o'tadi. Albatta sizlarga ham qatnashishni tavsiya etib qolamiz. Rockefeller mijozlar ipsiz bog'lash, ya'ni Rockefeller mavzusida Alisher Rustamov tadbirlari bo'ladi. U 22-iyul kuni, shanba kuni bo'lib o'tadi. Hozirda bizda coffee break vaqtida odamlarni networkinglarni ham kuzatishingiz mumkin. Operatorlarimizdan iltimos qilib qolamiz, agarda kimda-kim savollar bo'ladigan bo'lsa, albatta berishinglar mumkin va ulardan savol-javob formatida qilishimiz ham mumkin. Juda ham yaxshi. Xo'p. Aynan siz hozir qaysi viloyatdan kuzatib turibsiz? Shuni ta'kidlab o'ting bizga. Bizga juda ham qiziq qaysi viloyatdan yoki boshqa shahardan kuzatib turganingiz. Aynan yoshingizni qoldirsangiz ham bizga juda ham yaxshi bo'lgan bo'lar edi. Hozir bu yerda bizda ishtirokchilarimiz bor ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mikrofon berishinglarni so'rab qolgan bo'lar edik, mumkinmi? Juda ham yaxshi, bering. Bu mikrofon sizga, yaqinroq turib olamiz. Yaqinroq oling, juda ham yaxshi. Xo'p, biz sizga savol beramiz, siz savolga javob. Assalomu alaykum. Meni ismim Rahmon Tohirbek. Siznikichi? Men Saidqulov Shuhratman. Shuhrat aka, tanishganimdan xursandman. Bugungi Infactorga nechinchi marta tashrif buyurishingiz? Bu gapni ochig'i birinchi treningga qatnashdim. Juda ham yaxshi. Aynan sizni nima majbur qildi Zafar Hashimovni tadbirlarga kelishlariga? Management sirlari, insightlar olish uchun tashrif buyurganman. Juda ham yaxshi. O'zingiz qaysi biznes faoliyat turi bilan shug'ullanasiz hozirda? O'quv markazi. O'quv markaz, shu to'g'risida bir qisqacha aytib bera olasizmi? Hozirda men o'quv markazida menejer bo'lib ishlayman. Ya'ni mana shu yerda hozir bo'layotgan management skill'larni rivojlantirish maqsadida treningga qatnashyapman. Juda ham yaxshi. Qaynan qaysi sohalar bo'yicha, ya'ni o'quv sohalarida ham ingliz tili, rus tili yoki bir IT sohasidami? Qanaqasida o'quv? Ingliz tili va matematika bo'yicha. Ingliz tili va matematika. Qayerda joylashgan? Samarqandda. Samarqandda juda ham yaxshi. Bugungi tadbirdan qayerdan topdingiz bu bo'yotganligini? Ma'lumot qayerdan bildingiz? Instagramdan. Instagramdan juda ham yaxshi. Sizga kelajakda ishlaringizga omad tilab qolamiz. Rahmat Shuhrat aka. Xo'p bo'ling. Buni bering. Hozir buni berib qo'yamiz. Juda ham yaxshi. Bizda aynan vaqtimizni chegaralashganini ham so'rab qolishmoqda. Juda ham yaxshi. Bizda navbatdagi ishtirokchilarimiz bo'lsa, albatta taklif qilib qolamiz va ularni ham bir intervyulardan bahramand bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum. Juda ham yaxshi. Mana bizda juda ham qatnaydigan insonlarimizdan biri. Keling akajon. Xo'p, bizda networking time, bu yerda ko'rib turibsiz, odamlar o'z suhbatlarini olib borishmoqda. Operatorlardan iltimos qilib qolgan bo'lardik, odamlarni yaqinroq olishlarini va bu yerda networking ketayotgan jarayonlarni ham ko'rishimiz mumkin. Jo'xir aka, juda ham yaxshi. Sizni bir minutki mumkinmi agar imkon bo'lsa? Hozir shu insonimiz hammadan intervyu oladilarmi, lekin o'zlaridan hali intervyu olganmizmi yo'qmi bilmaymiz. Birinchi marta intervyu olganlarni biz ham niyat qilganmiz. Iloji bo'lsa bugungi hozirgi loyiha yoki bugungi tadbir mavzusida va sotuvchilar maktabi to'g'risida ham bir ma'lumotlarni bersa juda ham yaxshi bo'lgan bo'lardi.
Avvalambor rahmat Tohirjon, qadrli M-Factor loyihasi kuzatuvchilari. Xayrli kech. Mana bugun yana bir faizli tadbirimiz oldida turibmiz. Endi sotuvchilar maktabi bo'yicha keladigan bo'lsak, xudo xolasa O'zbekiston ta'lim bozorida bir yangicha o'zgarish, bir yangicha yondashuv bo'ladi inshaalloh. Sababi hali O'zbek bozorida yo'lga qo'yilmagan nisha va daromadli kelajak bor. Har tomonlama yoshlarga bir to'g'ri bir tanlov bo'la oladigan soha hisoblanadi. Yaqinda xudo xolasa 15 avgustdan darslar boshlanadi. 4 oylik bu kurs bo'ladi. Bu kurs davomida sotuvni boshidan boshlab oxirigacha hamma informatsiyalar, ma'lumotlar, darslar berib boriladi. Imkon qadar xudo xolasa amaliy mashqlar ham, balki boshqa katta kompaniyalarga, o'zimizga hamkor bo'lgan katta kompaniyalarga amaliyotchi sifatida jo'natish imkoniyati ham bo'ladi va albatta buni bitirgandan so'ng bir yaxshi kompaniyada o'zini bir karyerasini davom ettira oladigan darajada kadrlar yetishtirib chiqarishga hozir harakat qilamiz inshaalloh. Yana yangiliklar bo'lsa M-Factor YouTube kanali orqali va boshqa ijtimoiy tarmoqlar orqali yoritamiz. Juda ham rahmat. Bugungi intervyu olganimdan juda ham xursandman, chunki bizni kelganimizdan boshlab shu etapga chop chiqqaningiz juda ham katta rahmat, Javohir aka. Sog' bo'ling. Xo'p, bizda keyingi navbatdagi ishtirokchilarimiz ham bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mening ismim Tohirbek, siznikichi? Ismim Abduqahhor. Abduqahhor aka, iloji bo'lsa mikrofonni yaqinroq ushlab olamiz. Ismim Abduqahhor. Juda ham yaxshi. Siz qaysi faoliyat turi bilan shug'ullanasiz hozirda? Xo'p, biza O'zbekiston bo'yicha oziq-ovqat savdo faoliyati bilan shug'ullanamiz. Ya'ni Good Day kapuchinalari va Angel Roja mahsulotlari, Baker Dream va Zaychik Zgishoni Malako mahsulotlarini O'zbekistonga import qilib olib kelib, distributsiya qilamiz. Juda ham yaxshi. Biz sevib iste'mol qilgan Zaychik Zgishoni Malakolar aynan sizlardan chiqqan bir o'zingizni ko'rib xursand bo'ldik juda ham. Rahmat. Xo'p, bugungi tadbirdan qayerdan bir ma'lumot oldingiz? Shuni ayta olasizmi? Bugungi tadbirni Telegram kanalingizdan olganman. Telegram kanalingizdan olganman. Va o'zi shu yaqin og'aynlarimiz bor, ular xabar berishdi. Shu uchun birgalikda kelamiz. Juda ham yaxshi. Bugungi tadbirdan birinchi qismidan siz kutilayotgan bir keyslarmi yoki mana shu bo'limga yechim topaman degan bir yechimga kelganmiz. Qanaqa o'zi sizga nimaga majbur qildi? Aynan samarali management Zafar Hashimov tadbirlariga kelishga. Management har bitta firma rahbari yoki har bitta firma boshqaruvi rolidagi xodimlar uchun eng hozirgi moment eng og'riqli va aktual temasi bo'lganligi uchun og'riqli nuqtani tugmani bosganligi uchun ko'pchilik keldi, mendan boshqalar ham keldi. Management boshqaruv qiziqroq, hammaga ham qiziqroq va tajribali kompaniya boshqaruv rahbari tajribali kompaniya, ya'ni o'sha muvaffaqiyatlarga erishgan kompaniya, shuning uchun menejment huzur bilan qanaqa reallik eslar bo'lish ehtimoli katta. Shuning uchun shunaqa kutuvlar bilan keldik. Juda ham yaxshi. Hozir biznesda necha yildan beri faoliyat olib borasiz hozirda? Aynan shu sohada, xudo xolisi bu yil 7 yildan beri ishlaymiz. Juda ham yaxshi. 7 yil 10 ming soat qoidasiga yetib qolishiga ham ancha ozgina qolibdi shunda, to'g'rimi? Ya'ni o'z ishingizni spetsialisti bo'lib yetishishingizga. Xudo xolisi. Juda ham yaxshi. Keyin bitta narsani so'rab qolgan bo'lar edik hozirda. Shu 7 yil davomida qanaqa kitoblarni aynan bizni ko'zlab turgan yoshlarga tavsiya qilgan bo'lardingiz? Xo'p, birinchi o'rinda albatta kurslarga kitob bo'yicha gapiradigan bo'lsam, albatta kurslarga yoki qanaqadir kitoblarga murojaat qilgan yaxshi, lekin kitob bilan parallelni qaysidir sohada vakili bo'lishdan qat'iy nazar shogirdga tushishlarini tavsiya qilib qo'ygan bo'lardim. Juda ham yaxshi. Ham kitobdan ilm olishadi, ham ustozdan real ilmlar, haqiqiy ishlatsa bo'ladigan instrumentlarni, keyslarni olishadi. Va yoshlarga birinchi savdo sohasidagi yoshlarga birinchi o'rinda maslahat beradigan kitobim Abdulloh ibn Muborak savdogarlar ustozi kitobini. Juda ham yaxshi. Tavsiya qilib qolaman. Juda katta kitob emas. Odam o'zi motivatsiyasi ham o'chib qolmaydi. Kitob kichkina, lekin ma'nosi katta. Juda ham zo'r. Hozirda men ta'kidlab o'tishim kerak bu narsani. Men o'zim ham bu kitobni o'qib chiqqan va hozirda ikkinchi qismi ham chiqqan ekan. Uni albatta bizni kuzatib turgan yoshlarga ham tavsiya qilib qolgan bo'lar edik. Tavsiya qilamiz. Albatta. Hozirda ana endi sizdan yana bitta narsani so'ramoqchiman. M-Factor'ga nechinchi marta tashrif buyurishingiz? Offline formatda birinchi marta. Offline formatda birinchi marta, to'g'rimi? Juda ham yaxshi. Kelajakdagi maqsadlar qanday endi? Bir kattaroq bir loyihalarni boshqarish yoki da qilish? Kelajakdagi maqsadlarimiz avvalo o'zimizning sohamizda, ya'ni kengaytirish, o'stirish albatta.
yaxshi yangiliklar bo'lib qoladi. Sizlarni ham xabardor qilamiz, xudo xolasa hamma. Tomoshabinlarni ham albatta xabardor qilamiz. Siz ham yaxshi, albatta siz bilan Infactorda yana keyingi ko'rishuvlar ko'rishimizda nasib qilsin. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Rahmat kattakon. Omon bo'ling. Xo'p, mana biz ko'rib turibsizki, hamma sohalardan yig'ilgan biznesmenlar aynan har hafta kelib o'z bilimlarini, bilimlarini oshirishligi mumkin. Bizda keyingi navbatdagi ishtirokchilar ham bor ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mening ismim Tohirbek, siznikichi? Eldor. Eldor aka, tanishganimdan xursandman. Bugungi tadbirga aynan siz qayerdan xabar topib keldingiz? Birinchi savolim. Internet tarmoqlaridan. Internet tarmoqlaridan. Infactorga nechinchi marta tashrif buyurishingiz? 5-6 martadir. 5-chi yoki 6-chi marta, juda ham yaxshi. Xo'p, yana bitta narsani so'rab qolgan bo'lsak, siz qaysi biznes bilan shug'ullanasiz hozirgi kunda? Bizlar shu tabiiy biodobavkalarni ishlab chiqarish sotuvi bilan shug'ullanamiz, parfumeriya bilan shug'ullanamiz. Eksport, import shunaqa. Juda ham eksport, importlar. Juda ham yaxshi. Hozirda sizda birinchi qismidan, ya'ni Zafar aka Hoshimovning samarali menejment mavzusidan aynan nima uchun tajrib buyurdingiz va qaysi bo'llarga, ya'ni qaysi og'riqli nuqtalaringizga javob topmoqchisiz? Albatta, endi bu insonni o'sha tajribalari juda ham muhim biz uchun. Qanday qilib shuncha do'konni qurib, shuncha supermarketlarni qurib, bu imperiyani boshqarish san'atini o'rganish maqsadimiz. Endi ko'p narsa o'rganish niyatimiz. Albatta, og'riqli nuqtalarimiz juda ham ko'p biznesda. Juda ko'p narsa o'rganishimiz kerak. Xudo xolasa olgan bilimlarni olib tatbiq qilish niyatdamiz. Juda ham yaxshi. Hozir aynan sizning korxonangizda qanaqadir bo'lsa, o'shani ayta olasizmi? Endi ha, hozir biz o'sha do'konlar tarmog'imizni kengaytirmoqchimiz. O'sha uchun albatta o'sha menejment tizimlarini yo'lga qo'yish, do'konlarning sonini ko'paytirib, o'shani hammasini tizimlashtirish mana shu maqsadlar xudo xolasa. Juda ham yaxshi. Bizga hozir operatorlarimiz iltimos qilishibdi. Bizda vaqtlarimiz chegaralangan va bizda oz fursat qolgan ekan, sizni tadbirlar zalimizga chorlab qolamiz. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p, operatorlarimizdan iltimos qilib qolgan bo'lar edik. Hozirda biz networking paytimiz o'z nihoyasiga yetib va biz tadbirga yana qaytamiz. Albatta, bizni kuzatishda davom eting. Biz yana ikkinchi qismidan va keyin tadbirlarimizni qanday bo'lganligini birinchi qismida bir aytib, tushuntirib o'tamiz. Hammaga rahmat. Xayr, salomat bo'ling.